assalomu alaykum qadrli yurtdoshlarimiz hamda aziz obunachilarimiz yana muxbir qiz va bugun ham sizlarga kunning eng so'nggi xabarlarni yetkazish uchun harakatdaman va bugungi xabarimiz qarshi shahridagi bo'lgan holat ya'ni bir qiz o'zini derazadan tashlagani ya'ni beshinchi qavatdan tashlagani aytilmoqda va bu voqea nima uchun sodir bo'lganiga aniqlik kiritib olamiz siz tayyor bo'lsangiz biz ham tayyormiz unda video roligimizni boshladik aynan bugun qarshi shahrida med kollejda joylashgan uh, yotoqxonaning birida bir qiz o'zini derazadan tashladi bu holat bo'yicha surishtiruv ishlari olib borilganda shu aniqlandiki bu qiz o'zini joniga qasd qilishdan oldin yaqin dugonalari bilan xayrlashgan va o'zini uh, mana shu beshinchi qavatdan tashlab yuborgani aytilmoqda albatta mana shunday holatlar ko'p kuzatilyapti va yosh qizlar o'smirlar o'rtasida bunday holatlar juda ko'p va mingdan oshib ketdi desak yanglishmagan bo'lar edik ko'pchilik yoshlar mana shunday o'smirlik davrida mana shunday holatlarga ya'ni o'zini <coughs> jonini qasd qilish orqali o'zini umriga zomin bo'lmoqda albatta azizlar o'z farzandlaringiz tarbiyasiga e'tiborli bo'ling ular bilan har soniya har daqiqa gaplashishga sirdosh bo'lishga harakat qiling mana shunday oqibatlar bo'lishiga avvalo insonlar mana shu farzandlarni tarbiyasiga e'tiborli bo'lmasligi va ularni ilm olishiga to'sqinlik -kali qilishi birinchidan bo'ladi mana shunday oqibatlarni kuzatilishi o'zbekistonimizda kuzatilishi aynan bu g'ayritabiiy holat hisoblanadi mana shunday holatlar bo'layotganidan afsusdamiz lekin holatlar ko'pdan ko'p uchrayapti balkim yoshlarimizga ma'naviy boylik yetishmayotganimikan o'z joniga qasd qilib eng katta gunohni bo'yniga osayotgan bu yoshlarimiz ertangi hayoti haqida o'ylamayapti balkim u yoshlarni ko'rib boshqa bir o'smirlar e, ham o'zini joniga qasd qilyapti balkim u dunyoga borganimizdan keyin bu qilgan gunohimiz uchun eng katta jazoni olishimizni hech kim bilmaydi bilgan taqdirda ham balkim u dunyoga borib tinch yashayman deb o'ylashi mumkin lekin biz mana shu dunyoda o'z gunohlarimizni yuvib xayrli ishlar bilan mana shu gunohlarimizni yuvish orqali deylik o'zimizni haqqimizga chiroyli e, ulug' nomlar olishimiz kerak deb o'ylayman albatta azizlar shunday holatlar takrorlanmasligi uchun hayotingizda beriladigan 5 kunlik dunyoda kimlardir yashash uchun kurashyapti bizchi o'zimizni jonimizga qasd qilyapmiz to'rt muchchamiz sog' ko'zimiz ko'radi oyog'imiz bor harakat qilaylik mana shunday hayotda to'siqlar ko'p bo'ladi va mana shunday to'siq kelganda darrov o'zini joniga qasd qilish bu nima degani hammani o'zi xulosa qilib chiqaraversin bu gaplardan keyin